Birinchi qo'lman degan senmisan? Do'stim, bizni kimligimizni, nima sotishimizni, nima bilan shug'ullanishimizni xalq bilmayapti. Biz xalqqa tushuntirishimiz kerak. Birinchi qo'l eng arzoni bizarligimizni hammaga bildirishimiz kerak. Biz tovarlarni tushuntirishimiz kerak odamlarga. Bildirish kerakmi? Xuddi shunday. Bo'ldi, bajaramiz. Boshladik. Bizda nimalar borligini hozir tushuntirib o'tib ketaman. Bizda shpatelni siz xohlagan vidi, turi hammasi mavjud. Undan tashqari bizda светильник lar, plafonlar. Bundan tashqari bizda har xil turdagi кольца lar bor, har xil размер i mavjud. Вытяжка sistema uchun har xil turdagi, har xil размер dagisi bor. Platformalarimiz круглый, to'rtburchak bizda mavjud. 3 santimetrlik, 5 santimetrlik цветовой liniya profillarimiz, undan tashqari alyumin yoki PVH bo'lgan bagetlarimiz ham hammasi mavjud. Bundan tashqari натяжной потолок uchun xilma-xil profillarimiz mavjud. Цветной liniya, kontur, парящий, Eurokrab hammasidan bor bizda. Bugungi kunda trendda bo'lgan round парящий profillarimiz ham sotuvimizda bor. Bizning manzil Gagarin ko'chasidan 20 metr ichkariga kirganingizda Orientir 11-poliklinika yonida. Bizni xizmatlarimiz kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqasiz.